Assalomu alaykum, qadrli kanalimiz a'zolari. Bizdan ko'pchilik so'rayotgan arzon narxdagi stol stullarni yana bitta variantdagisini tayyorladik. Qashqadaryo viloyatiga chiqarib beramiz. Bu komplektimiz 12 ta stoldan iborat va xontaxtasi 275 ga 110 santimetrlik qilib berdik. O'zini xontaxta qilib pastlatib ishlatsa bo'ladi. Stollarimiz orqa tarafini pardali, брошка li qilib berganmiz. Bu hozirgi kunda eng trenddagi, asosan 90% stol stullarda shunaqa pardali qilib beryapmiz. Buni расцветка larni assortimentini har xil qilib, pardezni moslab, ranglarni o'zgartirib berish imkoniyati mavjud. Xo'p, suyanadigan спинка qismini tugmalik chester holatda qilib berganmiz. Buni ham ranglarni har xil расцветка lari bor. O'zingiz xohishingizga qarab o'zgartirib berishingiz mumkin. Ushbu komplektimiz narxiga keladigan bo'lsak, 3 800 000 so'mdan vodiy bo'ylab доставка larimiz bepul. Qolgan joylarga, boshqa viloyatlarga доставка larni shofyorlar bilan kelishib, chiroyli narxlarda chiqarib beryapmiz. To'liq ma'lumot uchun ekranda pastki qismida nomerlarimizni yozib qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqsanglar, to'liq ma'lumotlarni berib o'tamiz.